Kim qo'yganini ko'rdingizmi dada? Yo'q, bolam. O'lik baliqqa jon kirib dengizga tushgan joydamiz. O'g'lingga ayt, o'sha yerga borsin. Hech nimani tushunmadim. Nega siz orqali xabar yuborishganini ham bila olmadim. Demak, bu jumboqni birga yetishimizni istashayapti. O'g'lim, sen menga xatni kim yuborganini ayt. Men senga nima demoqchiligini aytaman. Dadam, davlatning asl egalari men bilan ko'rishmoqchi. Ikki marta uchrashish uchun kelishdik, ammo ikkisida ham fosh bo'ldik. Xayolimga bir narsa keldi-yu, senga foyda beradimi bilmayman. Fir'avn Qizil dengizda cho'kkach, Hazreti Musa alayhissalom qavmiga go'zal va'zlar berayotgan edi. Qavmi Hazreti Musa'nın ilmi ve ma'naviyati kengligiga maftun bo'ldi. İşlerden biri, ya Allohning payg'ambari, şu dünyada senden olimroq kimse bor mu? Deb so'raydi. Hazreti Musa ise, bunday kimseni tanımayman, deydi. O'sha asnoda payg'ambarga vahiy keladi. İki dengiz birlashgan joyda bir joy borki, o'sha yerda bir oqil bor. Ummatining saralaridan biri bilan uning yoniga bor deb buyuriladi. Payg'ambarga ishora qilingan zot Xizr alayhissalomdir. Hazrat Musa o'sha zotni qanday topaman deb so'raydi. Allohu taolo savatiga tuz aralash o'lik baliq solishini. Bu baliq jonlanib dengizga sakragan yerda Xizrni topishini bildiradi. O yer aynan qayerda da? İki rivoyat bor. Biri Musho tepaligidagi yer, ikkinchisi esa hozirgi Qiz qal'asi joylashgan joy. Qiz qal'asi mı?